Assalamu alaikum, hurmatli obunachilar. Ismim Botir Aliyeva Gulruh Komiljonovna. Ipsum Pathology Patomorfologik laboratoriyasining bosh shifokoriman. Bugungi mavzuyimiz eng ko'p tarqalgan saraton turidan biri oshqozon saratoniga bag'ishlanadi. Oshqozon saratoni har bittamizni atrofimizda, har bittamizni tanishlarimizda yoki qarindoshlarimizda juda ham ko'plab uchrab turadi. Eng avvalo nimalarga e'tibor berishimiz kerak ushbu kasallik bilan kasallanmaslik uchun? To'g'ri ovqatlanish juda ham muhim. Ayniqsa achchiq, nordon, sho'r kabi ko'p so'lak ajratuvchi, undan tashqari nitratlarga boy ovqatlardan o'zimizni himoya qilishimiz kerak. Undan tashqari kapchonni deymiz yoki juda ham sho'r baliqlar, kalbasa mahsulotlari, bularni ham kuniga 30 gramdan ortiqcha iste'mol qilish mumkin emas. Yaponiya olimlari oshqozon saratonini erta aniqlashning eng asosiy usuli deb gastroskopiyani topishgan. U nima? Qachonki bizda oshqozonda og'riq bo'lsa yoki ovqatlangandan so'ng qorin ochgan paytda yoki boshqa har qanday holatda oshqozondagi og'irlik, yutunishdagi og'irliklar, holsizlik yoki vazn yo'qotishlari kuzatilganda, albatta birinchi bo'lib gastroenterologga murojaat etiladi. Gastroenterolog esa o'z navbatida hech bo'lmasa, har bir inson bir yilda bir marotaba gastroskopiya amaliyotidan o'tib turishi lozim. Agarda ko'rsatmalar bo'lsa, agarda og'riqlar bizota qilsa. Gastroskopiyada nima aniqlanadi? Gastroskopiya degani bu oshqozonni ichkaridan maxsus uskuna bilan ko'rish, buni natijasida biz oshqozon shilliq qavatini o'rganamiz. Oshqozon shilliq qavatidagi har qanaqangi o'zgarishlar endoskopist ularni agarda tushuntirib bera olmasa nima ekanligini biopsiya olinadi. Biopsiya u nima? Biopsiya sizlarga ma'lum, bu to'qimadan namuna olish, uni gistologik laboratoriyaga yuboriladi hamda gistologik laboratoriya natijalariga ko'ra endi davo choralarini ko'ramiz. Shilliq qavatda har xil o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Oddiy gastritdan boshlab to saratongacha. Lekin saratongacha bo'lgan jarayonlardan oldin eng muhimi bu gastritlar, ayniqsa surunkali gastritlar, atrofik gastritlarni erta aniqlash muhim bo'ladi. Chunki aynan shu o'zgarishlar keyinchalik oshqozonda saraton rivojlanishiga olib keladigan omil bo'lib hisoblanadi. Undan tashqari oshqozon saratonini mayda-mayda mikroorganizmlar, ya'ni Helicobacter pylori hamda Epstein-Barr viruslari keltirib chiqarishi ham isbotlangan. Ko'p eshitgansizlar Helicobacter pylorini, pylori haqida. Bu oshqozonda yazva hamda saraton chaqiruvchi infeksion omil bo'lib, uni qanday qilib aniqlaymiz? Eng to'g'ri usuli bu o'sha gastroskopiya orqali kirganda kichkinagina bo'lakcha olib, namuna olib, ana o'sha namunani o'zida Helicobacter pylorini aniqlash. Undan tashqari qonda, plazmada antitelalarni ham aniqlash mumkin, lekin bu aniq ko'rsatkich hisoblanmaydi, chunki Helicobacter pylori bilan qachondir kasallanib o'tganligini belgilarini ham chiqishi mumkin plazmada. Ammo aynan gastritda namunada to'qimada ko'rganimizda agarda Helicobacter pylori bo'lsa, albatta uni davolash choralari, ya'ni antibakterial terapiya o'tkazilishi kerak bo'ladi hamda undan keyin har qanaqangi yana og'riqlar yoki bezovtaliklar bo'lsa, yana boshqatdan gastroskopiya qilib, yana qaytadan tekshirib turish lozim bo'ladi. Bu saratonni erta aniqlash, undan tashqari saratonga o'tib ketishni ta'minlovchi eng asosiy yo'l hisoblanadi. Endi oshqozon saratoni bo'yicha eng ko'p beriladigan savollardan biri bu inson oshqozonsiz yashay oladimi? Hammamizga ma'lumki, saratonni oltin standarti bu xirurgik davo hisoblanadi. Qachonki biz oshqozonda saraton aniqlasak, unda eng birinchi to'g'ri yo'l bu agarda saraton chegaralangan bo'lsa, boshqa a'zolarga o'sib o'tmagan bo'lsa, undan tashqari metastatik o'choqlar aniqlanmaganda, unda oshqozon rezeksiyasi yoki oshqozonni olib tashlash amaliyoti bajariladi. Albatta, bunday amaliyotdan so'ng bemor bemalol yashasa bo'ladi. Shunday holatlar borki, 20-30 yillab yashagan va hozirda ham yashab kelayotgan bemorlar bor.
Bunda ingichka ichakdan maxsus rezervuar yasalishi mumkin va bu oshqozonni qisman rolini bajaradi. Demak, oshqozonsiz ham yashasa bo'ladi. Undan tashqari, oshqozon saratonini davolashda hozirgi kunda kimyoviy terapiya hamda nur terapiyasini kombinirlangan holatda ishlatilishi ham kuzatilishi mumkin. Bu albatta saratonni bosqichiga bog'liq bo'ladi, saratonni prognoziga bog'liq bo'ladi va bir nechta omillarni birlashtirgan holda davo choralari belgilanadi. Oshqozon saratoni ba'zi bir holatdan ham ko'ra juda ham ko'plab holatlarda 4-3 stadiyalarda metastaz berganini ko'rishimiz mumkin. Bunda eng birinchi bo'lib atrofidagi to'qimalarga o'sib o'tishi, undan tashqari tuxumdonlarga metastaz berishi, o'pkaga metastaz berishi, hattoki suyaklar hamda bosh miyaga metastaz bergan holatlarni ham kuzatishimiz mumkin. Shunday holatlar kuzatilmasligi uchun buni oldini olishni juda ham oson yo'llari bor. Qanaqa qilib? Gastroskopiya amaliyoti bajarilganda polip aniqlansa yoki gastrit aniqlansa, uni o'z vaqtida davolash, undan tashqari polipni olib tashlash amaliyoti yoki bo'lmasam oshqozon yaralari bo'lganda oshqozon yarasini o'z vaqtida davolash shunday qo'rqinchli holatlar kelib chiqishini oldini oladi. Shuning uchun o'zingizlarni sog'lig'ingizga juda ham e'tiborli bo'linglar. Agarda oshqozon og'rig'i ko'pdan buyon bezovta qilayotgan bo'lsa, albatta gastroenterologga uchrashishni unutmanglar. Oshqozon saratoni mavzusi juda ham keng, ammo vaqtimiz chegaralangan bo'lganligi uchun eng muhim ma'lumotlarni aytib o'tishga harakat qildik. Agarda qo'shimcha savollaringiz bo'lsa, kommentariyalarda qoldiringlar, ularga ham javob yozishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, obuna bo'lishni unutmanglar.